Assalomu alaykum. Efirda yangi davr informatsion tahliliy dasturi. Assalomu alaykum. Tanishing, bugun dasturimizda. Bu yilgi Markaziy Osiyo savdo forumi savdo va investitsiyalarni rivojlantirishda yangi istiqbollar deb nomlandi. Prezident qarori, xalq tabobati tartibga solinadi. Xorij, hindistonliklar ham milliy taom kichiri tayyorlash bo'yicha rekord o'rnatishdi. Chingiz Aytmatov asari asosida sahnalashtirilgan Man spektakli poytaxtimizda qirg'iz aktyorlari tomonidan ijro etildi. Shu va boshqa xabarlar bugun yangi davr ijodiy jamoasi e'tiborida bo'ladi. Poytaxtimizda Markaziy Osiyo savdo forumiga start berildi. Xalqaro miqyosda tashkil etilgan mazkur biznes tadbir mintaqaning rivojlanayotgan bozorlaridagi yangi imkoniyatlar bilan tanishish maydoniga aylandi. Shu bilan birga forum doirasida savdo ko'rgazmasi va ishbilarmonlar ishtirokida davra suhbatlari tashkil etildi. Ilk lavhamizda savdo forumi kun tartibidan o'rin olgan muhim yangiliklar bilan tanishasiz. 2011-yilda Qirg'iziston poytaxti Bishkek shahrida start olgan, 2017-yilda Qozog'istonning Olmaota shahrida ishtirokchilarni qamrab olib, qator foydali shartnomalar imzolanishi uchun zamin bo'lgan Markaziy Osiyo forumiga ilk bor poytaxtimiz mezbonlik qilmoqda. 8-inchi bor o'tkazilayotgan mazkur tadbir jahonning 27 mamlakatidan 2000 ga yaqin ishtirokchilarni birlashtirdi. Ochilish marosimida ta'kidlangandek, 5+1 Markaziy Osiyo mamlakatlari hamda Amerika Qo'shma Shtatlari hamkorligida o'tkaziladigan mazkur forum mintaqaviy savdoni kengaytirishga ko'maklashuvchi chegaralar aro savdoni rivojlantirish uchun muloqot va muzokaralar vositasidir. Markaziy Osiyo mintaqasi mamlakatlari katta salohiyatga ega. Faqatgina uni to'g'ri yo'naltira olsak, undan unumli foydalansak bas. Bu jarayonni innovatsiyalarni qo'llamay amalga oshirib bo'lmaydi fikrimcha. Yana bir muhim jihatga e'tibor qaratmoqchiman. Bu intellektual mulk huquqi, uni rivojlantirish uchun barcha imkoniyatlarni ishga solish, qonunchilik asoslarini mustahkamlash kerak. Yana ayollarning tadbirkorlik salohiyatini yuksaltirishga ham alohida urg'u berish lozim. Sarhisob qilganimizda hozirgi kunda umuman O'rta Osiyodagi savdo aylanmasi 2017-yilga nisbatan 20% shu yilning o'zida o'sdi. Aholimizni daromadini oshirishga barcha imkoniyatlarni bizning integratsiyaga bog'ladi. Integratsiya nimadan iborat? Albatta, bu O'rta Osiyodagi xomashyo resurslarini qayta ishlab chiqish va boshqa davlatlarga eksport masalasini ko'rish, bu panel sessiyada ham ko'rildi bu masalalar. Ikkinchidan, agroiqtisodiyot kompleksida bo'layotgan o'zgarishlar va hamkorlik. Uchinchidan, albatta, bu tekstil sohasidagi rivojlanishi. O'rta va kichik biznesi asosida juda katta o'zgarishlar bo'lyapti, ijobiy o'zgarishlar. Va shu maydon ochiqligini, bizani transport va logistika hozir koridorlarimiz ochiqligi. Undan tashqari aviatsiya, temir yo'l yo'llarimiz ochilganligi barcha imkoniyatlarni aynan O'rta Osiyoda beradi. Startup Mix, korporativ taqdimotlar, shuningdek transport va logistika, investitsion imkoniyatlar, ayollarning texnologiyalar sohasidagi o'rni, O'rta Osiyoda turizmni rivojlantirish istiqbollari, transport va tranzit koridorlari mavzuidagi qiziqarli chiqishlar. Bularning bari forumning rang-barang loyihalaridir. Ilhom baxsh kadrlar, shunday emasmi? Bular Alp tog'lari-yu kurort orollarda olinmagan. Qo'shni mamlakat Qirg'iziston tabiati go'zalliklari bu. Bloger, sayohatchi Steven Lyoyning ta'kidlashicha, ijtimoiy tarmoqlar bugungi turizmni rivojlantirishning eng samarali usuli. Yana bir mutaxassis Shiraz Puncha esa o'zining taklifini bildirdi. Markaziy Osiyo o'ziga xos jozibaga ega. Uning tashrif buyurishga arzirlik qadamjolari juda ko'p. O'ziga xos tabiat haqida gapirmasa ham bo'ladi. Men ushbu mintaqa mamlakatlari orasida vizasiz rejim taklifini bildirmoqchiman. Bu juda yaxshi natija berishiga ishonaman. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, O'zbekiston xalqaro savdo tashkilotiga a'zo bo'la oladi. Buning uchun nima zarur? Tovar belgilarini qalbakilashtirish, fake mahsulotlar ishlab chiqarishning oldini olish kerak. Xo'sh, hozirda buning qonunchilik asoslari qanday? Ushbu masalalar xalqaro savdo tashkilotiga a'zo bo'lishning afzalliklari mavzuidagi shoba yig'ilishida muhokama qilindi. Savdo va investitsiyani rivojlantirishda yangi istiqbollar 8-inchi Markaziy Osiyo savdo forumi o'z ishini ertaga davom ettiradi. Bu haqda navbatdagi dasturlarimizda xabar beramiz. Ertaga, ya'ni 18 oktyabr kuni Toshkentda O'zbekiston-Rossiya ta'lim forumi ham o'tkazilishi rejalashtirilmoqda. Unda Rossiyaning 80 dan ortiq nufuzli oliy ta'lim muassasalari rektorlari ishtiroki kutilmoqda.
Matbuot anjumanida ta'kidlangandek, ertaga bo'lib o'tadigan xalqaro forumda Rossiyaning 80 dan ortiq nufuzli oliy ta'lim muassasalari rektorlari ishtirok etadi. Shuningdek, nufuzli anjuman doirasida ikki mamlakat oliy o'quv yurtlari o'rtasida malakali mutaxassislarni hamkorlikda tayyorlash maqsadida qo'shma loyihalarni amalga oshirish bo'yicha 100 dan ortiq shartnomalarni imzolash rejalashtirilmoqda. Biz hamkorimiz bo'lgan Aleksandr Sergeyevich Pushkin nomli Leningrad davlat universiteti rektori bo'lgan, asoschisi bo'lgan bugungi kunda prezidenti Skvortsov Vyacheslav Nikolayevich keldilar. Ularda 15 ming talaba o'qir ekan, 11 ta fakultet bor ekan. Juda ko'p izlanishlar bo'lar ekan. Biz mana shu kunlarda hamkorlik bitimini ular bilan kelishib, aynan mana shu professor dotsentlarni almashinuvi va aytaylik bizdan 5 dollardan 5 ta boshlanishiga mana shu yozgi ta'til paytida talabalarni kelib bu yerda bizdagi ta'lim tizimi bilan tanishishiga va amaliyot o'tashi bo'yicha shunga kelishmoqchimiz. Bu forumda 400 dan ziyod olimlar ishtirok etadi. Oliy ta'lim yurti rahbarlari, rektorlar va prorektorlar ishtirok etishadi va bu yerda 135 dan ziyod ikki tomonlama hamkorlik bitimlarini imzolash nazarda tutilgan. Anjumanda shuningdek, so'nggi yillarda oliy ta'lim sohasidagi o'zgarishlarga ham alohida to'xtalib o'tildi. Qayd etilgandek, joriy yilda 13 ta yangi oliy ta'lim muassasasi tashkil etilgan bo'lib, shundan 3 tasi nufuzli xorijiy oliy o'quv yurtlari filiallaridir. Respublikamizdagi oliy ta'lim tizimining jozibadorligini hamda nufuzini oshirish maqsadida ko'plab qo'shma dasturlar, qo'shma fakultetlar hamda chet el universitetlarining filiallari ochilmoqda. O'tgan yillari 50 mingdan sal ortiqroq talabalar qabul qilingan bo'lsa, birgina joriy yilning o'zida 103 mingdan ortiq talabalar oliy ta'lim muassasalariga qabul qilingan. Joriy yilning o'zida yo'q, bakalavr yo'nalishida 60 dan ortiq yo'nalishlar ochilgan bo'lsa, magistratura yo'nalishlarida 45 dan ortiq o'sha mutaxassislarga qabul amalga oshirildi. Filiallari ko'proq ochilishini istagini bildirganimiz uchun bo'ladigan forumimizning doirasida albatta bir 12 ga yaqin yana filiallar ochiladi. Bu bizning respublikamizni iqtisodiyotini rivojlanishdan kelib chiqib, o'sha qishloq xo'jaligi yo'nalishi bo'lsin, meditsina yo'nalishi, texnika yo'nalishida albatta mana shu yo'nalishlar bo'yicha bizda Rossiya oliy ta'lim muassasalarining filiallari ochilishi kutilmoqda. O'zbekiston-Rossiya ta'lim forumi yakunlari bo'yicha O'zbekistonda Rossiyaning nufuzli oliy ta'lim muassasalari filiallarini tashkil etish, akademik tayyorgarlik bo'yicha hamkorlikni kengaytirish, birgalikda ilmiy va innovatsion forumlarni o'tkazish, ilmiy tadqiqotlar bo'yicha loyihalarni amalga oshirish va boshqa yo'nalishlarda hamkorlikni kengaytirish yuzasidan kelishuvlar imzolanishi rejalashtirilgan. Nodirbek Shamsiddin, Bobur Nurmatov, Yoshlar. Bilamizki, o'tkir va murakkab kasalliklarni davolashda xalq tabobati muhim ahamiyat kasb etadi. Shu sabab ham tabiblarning xizmatlariga aholining turli qatlamlarida katta ehtiyoj sezilmoqda. O'zbekiston Respublikasida xalq tabobati sohasini tartibga solish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarorida xalq tabobati yo'nalishida ko'rsatilayotgan tibbiy xizmatlarda nazoratning yetarli darajada emasligi, shuningdek, xalq tabobatining zamonaviy tibbiyot tizimida tutgan maqomi va roli xususida qator savollar yuzaga kelayotgani aytilgan. Shu bois, xalq tabobati faoliyatini tartibga solish, to'plangan tajriba va salohiyatdan unumli foydalanish, ushbu sohadagi normativ huquqiy bazani shakllantirish hamda xalq tabobatining usullar va yutuqlaridan samarali va xavfsiz foydalanish uchun shart-sharoit yaratish zarurligi ta'kidlangan. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan xalq tabobatini huquqiy tartibga solishga qaratilgan qarorni qabul qilishi haqiqatan ham tom ma'nodagi tarixiy ahamiyat kasb etadi. Ota-bobolarimiz tomonidan ming yillar davomida shakllanib, aholini salomatligini asrashga qaratilgan boy tajribaga ega bo'lgan, kerak bo'lsa aytish mumkinki, o'sha xavfsiz, samarali tabiiy usullardan foydalanib aholini davolab kelayotgan o'sha tabiblarimizni faoliyati to'liq qonundan tashqarida qolib kelayotgan edi. Xalq tabiblari bu hujjatni xursandchilik bilan kutib oldi desak juda ham to'g'ri bo'ladi. Sababi endi ularning faoliyati huquqiy jihatdan tartibga solinadi. Mazkur qarorda Sog'liqni saqlash vazirligi xalq tabobat usullarini qo'llagan holda tibbiy faoliyatni amalga oshirish uchun zarur bo'lgan talablarni, shuningdek, xizmat ko'rsatish hajmi va tartibini belgilovchi vakolatli organ etib belgilandi. Shuningdek, hujjatga asosan xalq tabobat sohasidagi faoliyatni tartibga solish va nazorat qilishni nazarda tutuvchi me'yoriy huquqiy baza shakllantiriladi. Mazkur qarorda xalq tabobatining ijobiy yutuqlarini zamonaviy tibbiyotga integratsiya qilish, xalq tabobati yo'nalishidagi yetakchi mahalliy va chet el tibbiyot muassasalari bilan yaqin hamkorlikni yo'lga qo'yishga ham katta e'tibor qaratilgan.
Aynan shu maqsadda 2 bo'lim 13 banddan iborat O'zbekiston Respublikasi xalq tabobatini rivojlantirish bo'yicha chora-tadbirlar dasturi ham tasdiqlandi. Bu dasturda masalan, sog'liqni saqlash to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga xalq tabobatini huquqiy ta'rifi kiritilishi, umuman kompleks xalq tabobatini huquqiy tartibga solishga qaratilgan normativ hujjatlar qabul qilinishi belgilab olindi. Xalq tabobatini tibbiy oliygohlarda o'qitish tizimi, ularning malakasini oshirish tizimi, xalq tabobatini xorijiy mamlakatlar bilan hamkorlikda chuqur o'rganib, aholining salomatligini saqlashda, asrashda qo'llash masalalari uni qaror bilan belgilab berilgan o'sha dasturda nazarda tutilgan. Endilikda xalq tabobat xizmatlarini ko'rsatuvchilar zamonaviy tibbiyotdagi tashxis va davolash muolajalarini to'liq qo'llay olishlari uchun respublikamizdagi tibbiyot oliy o'quv yurtlarida o'quv kurslari joriy etiladi. Juda ko'p mana shu o'zimni vrachlik soham bo'yicha juda ko'p kasalliklarni davoladim. Xalq tabobatini qo'shib, o'zimni soham bilan qo'shib ishlatganimda shunaqangi natijalar beqiyos natijalarga yetib kelishayotganini guvohi bo'lyapman. Bemorlarimni juda yaxshi shifolat topishdi. Hattoki jigar sirrozi bilan kelgan kasallarimizga ham mana shu zuluklarimiz bilan, ya'ni giyohlarimiz bilan qo'shimcha, ya'ni o'zimni vrachlik naqamdan kelib chiqqan holda davolatganimizda juda ham yaxshi natijalarni berdi bizaga. Hujjatga asosan xalq tabobati yo'nalishida faoliyat olib borayotgan shaxslar yoki tashkilotlar endilikda maxsus litsenziya orqali faoliyat olib boradi. Ularga ruxsat berish uchun esa Sog'liqni saqlash vazirligi huzurida maxsus komissiya tashkil etiladi. Endi O'zbekistonda xalq tabobati faoliyati ham litsenziyalanadigan faoliyat turlariga kiritildi. Ya'ni o'sha tibbiyot sohasini litsenziyalashga qaratilgan normativ hujjatlar bevosita tabiblarga nisbatan ham qo'llaniladigan bo'ldi. Ularning faoliyati litsenziyalanishi bilan birga tabiblar ham o'sha zamonaviy tibbiyot xodimlarining ega bo'lgan huquqlarga ega bo'lish bilan bir qatorda majburiyatlari ham belgilab qo'yiladigan bo'ldi. Bir necha yillardan beri tabobat bilan shug'ullanib kelardik. Shu kungacha tegishli tashkilotlar tomonidan bizga tekshirishlar kelishardi. Bizdan hujjatlar, tegishli hujjatlarni, litsenziyalar so'rashardi. Biz lekin shu kungacha qaysi tashkilotdan litsenziya olishi bilmasdik. 1-2 davlat tashkilotlariga borganimizda bu tabobat bo'yicha ruxsatnomalar yo'qligini ta'kidlashardi. Prezidentimizning tabiblar to'g'risidagi qarorlarini o'qib chiqdik. Biz juda ham xursandmiz. Endilikda zamonaviy tibbiyot bilan uyg'unlashgan holatda biz xudo xohlasa ish olib boramiz. Shu bilan birga Sog'liqni saqlash vazirligi O'zbek xalq tabobatining tarixiy an'analari va noyob merosini o'rganish, xalq tabobati yo'nalishlarida chuqur ilmiy tadqiqotlarni olib borish bilan ham shug'ullanadi. Mazkur qarorga asosan 2019-yilning boshida xalq tabobati usullarini qo'llash bilan shug'ullanayotgan mutaxassis va tashkilotlar bo'yicha yagona axborot portali tashkil etiladi. Unda litsenziya asosida faoliyat olib borayotgan tabiblar va davolash muassasalari haqidagi ma'lumotlar joylashtiriladi. O'ylaymizki, xalq tabobati va zamonaviy tibbiyot uyg'unlashgan holda xalqimiz salomatligini ta'minlaydi. Zaminimiz mo'jizaning o'zi. U bizni shifobaxsh o'simliklar, noz-ne'matlar, meva-sabzavotlar bilan siylaydi. Shu sababli yilning 4 faslida ham bozor rastalaridan istagan mahsulotni topishimiz mumkin. Shamsiddin Nuriddinov o'qigan va uqqan tadbirkorlardan. U har bir qarij yerning qadrini yaxshi biladi va undan unumli foydalanadi. Aniqrog'i zamonaviy issiqxona barpo etib, elimiz dasturxoniga qishin-yozin sabzavotlar yetkazib berishga bel bog'lagan. Issiqxona qurib daromad olayotgan tadbirkorlar haqida ko'p eshitganmiz. Hatto tomorqasida parnik qilib qishin yozin meva sabzavot yetishtirayotganlar ham ko'pchilikni tashkil qiladi. Ammo zamonaviy issiqxona qurishga, xorijiy urug'larni mahalliylashtirish ustida bosh qotirishga, mahsulotlarning yangi navlarini yaratishga bel bog'laganlar sanoqli. Qahramonimiz Shamsiddin Nuriddinov aslida oilaviy tadbirkorlardan. 5 gektardan ortiq zamonaviy issiqxonada pomidor, bodring hamda gul ko'chatlarini parvarish qiladi. Hozir O'zbekistonda bizda shu muammo bo'layotgan narsa kasalliklar, hasharotlar. O'shandan saqlanish maqsadida bu yangi turdagi issiqxonani qurilgan. Bizda afzalligi juda ham ko'p. Birinchi afzalligi bu ildiz sog'lomligi. Bu degani biz toza torf chiqaramiz. Ildiz sog'lom bo'ladi. Bu degani ekilgandan keyin 1 oydan keyin xastalik boshlanadi. Bu odam birinchi ko'rganda ekayotgan dehqon bilmasligi mumkin, lekin 1 oydan keyin o'zining asoratini kelib chiqaradi. Shu asoratni yo'q qilish uchun biz bu sohaga kirganmiz. Ochiq dalalarga tarvuz ham yetkazib berishi, ko'chatlarni tayyor holatda
ozulani ham boshladik. Bir yilda mazkur issiqxonada 12 million ko'chat yetishtiriladi. Urug'lar Yevropa mamlakatlaridan olib kelingan. Bu yerda 90% ishi avtomat bajaradi. Bu yerda birinchi bosqich to'rif maydalash, ikkinchi bosqich bizani ko'kaylarimizga to'rib suv berish va uni suvlash. Shamsiddin hozirda sixonalarni kompyuterda boshqarish tizimi ustida bosh qotiryapti. Ya'ni quyosh issiqligi, havo harorati va namligini nazorat qilish hamda tartibga solish uchun maxsus moslamalarni xorijdan olib kelib o'rnatib, ularni ishlash mexanizmlarini chet el mutaxassislaridan o'rganmoqda. Bundan tashqari qahramonimiz joriy yilda yangi pomidor urug'larini O'zbekiston iqlimiga moslashtirib, tajriba sifatida ekib ko'rdi. Bizda turgan joyimiz tajriba maydonchamiz. Mana bu yerda biz yangi sortni hozir tajriba qilyapmiz. Bu Ziyo degan sortimiz. Mana hozir ko'rib turganingizdek, bu ham avgust 10-da ekilgan. Bu navi boshqalardan ustunligi, hosildorligi ko'proq, ko'p va tezroq qizaradi. Bizaga shu qizarganda ham, agar e'tibor bergan bo'lsangiz, issiq sovuqga chalinganda boshqa sortlarimiz yorilish hosil bo'ladi va yorilgandan keyin eksportdan bo'lmaydi, bo'ldi, uni eksport qilib bo'lmaydi. Suv chiqadi, yo'lga yaxshi yetib bormaydi. Bizani bu sortimiz afzalligi hozir shunga iqror bo'ldik. Bunda yorilish yo'q, suv chiqmaydi va hosildorlik juda ham ko'p. Shamsiddin issiqxonaning 1 gektariga atirgul ekan. Agar bilsangiz, gul yetishtirishda issiqxonaga yopilgan plyonka rangi ham muhim ahamiyatga ega ekan. E'tibor bergan bo'lsangiz, boyiga pomidorli issiqxonamizda plyonkaning rangi oq edi. Bitta mana plyonkaning rangi sariq. Atirgulga moslangan. Dehqonlarimiz ko'proq e'tibor berish kerak shu plyonkaning rangiga ham, holatiga ham, mikroniga ham. Biz shu narsalarni ham e'tiborga olamiz. Sariq rangi afzalli tarafi nima? Gulni bo'yini uzun qiladi. Butonlarni kattaroq qiladi. Gul ochilishi yoki gulni o'zini qizil yoki sariq gul bo'ladigan bo'lsa atirgulimiz o'sha rangini tabiiy holatda chiqarib beradi. Shamsiddinning eng katta orzusi issiqxonada klaster usulini yo'lga qo'yish. Issiqxona texnologiyasining ekologik muhitga umuman salbiy ta'siri yo'q. Shuning uchun u oilasi bilan yana 6 gektar yerga issiqxona qurishni boshladi. Hozir bizda turgan joyimiz yangi issiqxonamiz. Bodring ekiladi, yarmiga pomidor ekiladi. Kelajakda bu yerda ham gul bilan baqlajon ekish maqsadimiz bor. Tadbirkor uchun bir oy qo'yingki, bir kunning ham hisobi bor. Shuning uchun u hozirda uskunalarni o'rnatish va ularning ishlash uslublarini jadal o'rganmoqda. Ushbu zamonaviy issiqxonalar yo'lga qo'yilsa, yuqori va sifatli hosil yetishtirish, xalqimizni sovuq kunlarda ham arzon narxdagi mahsulotlar bilan ta'minlash imkonini beradi. Lobar Mirsoatova, Ulug'bek Ulug'murodov, Yoshlar. O'zbekiston yanvar-sentyabr oylarida 873 ming tonna meva-sabzavot eksport qildi. O'sish sur'ati 50% ni tashkil etdi. Bu o'tgan yilga nisbatan 265.7 ming tonnaga ko'p. Bu haqda O'zbekiston statistika qo'mitasi xabar bermoqda. Dasturimizda navbat xorij xabarlariga. Rossiya Federatsiyasining Ural mintaqasidagi chekka bir qishloqda yosh tadbirkor qiz Guzal Sanjapova asalari boqib turli mahsulotlar tayyorlamoqda. U bundan bir necha yil avval maxsus fabrika ochgan. Hozirda bu yerda mahalliy aholi vakillaridan 20 nafari doimiy ravishda ish bilan ta'minlangan. Mali turish qishlog'i Moskva shahridan 1600 km uzoqlikda joylashgan. Go'zal Sanjapovaning so'zlariga ko'ra, dastlab u bu yerda yashovchi odamlardan yaqin atrofdagi dala o'rmonlardan rezavor meva terib kelishni iltimos qilgan. Hozir bu yerda asaldan nisholdasimon shirinlik, shuningdek mevalardan o'ziga xos konfet va murabbolar ishlab chiqarilyapti. Shu tariqa yosh tadbirkor mahalliy aholi uchun yangi imkoniyatlar ochdi, ish o'rinlari yaratdi. Uning faoliyatidan qishloqda yashovchi odamlar mamnun. Tadbirkor qiz o'z biznesini ijtimoiy loyihaga aylantirdi. U olgan daromadi hisobidan qishloq yo'lini ta'mirlab, bolalar maydonchasini qurib berdi. Biznes moliyaviy daromad olishdan tashqari odamlarga foyda keltirishi kerak. Kelgusida qishloqning o'zgacha yashash uchun qulay va ko'rkam bo'lishini istayman, deydi Go'zal Sanjapova. U yoz mavsumida yaqin atrofdagi dala va o'rmonlardan rezavor meva terish uchun yana o'nlab odamlarni vaqtincha ishga yollaydi. Yaqinda qishloqqa shahardan bir necha yosh oila bolalari bilan ko'chib keldi. Go'zal endi bu yerda jamoat markazi qurmoqchi. Unda turli tadbirlarni o'tkazish uchun zal, kompyuter sinfi va non sexi bo'ladi. Tadbirkor qiz kelgusida qishloqda kichik mehmonxona ochish, tegishli infratuzilma yaratib, ekoturizmni rivojlantirishni maqsad qilgan. Hindistonda milliy taom kichri tayyorlash bo'yicha rekord o'rnatildi. Mamlakatning Nagpur shahrida yashovchi oshpaz Vishnu Manohar 3 tonna kichri pishirib, Ginnesning rekordlar kitobidan joy oldi.
Kechirini tayyorlashda guruch, chichivitsa, ya'ni yasmiq, eritilgan yog' va ziravorlardan foydalaniladi. Oshpaz Vishnu Manaharning so'zlariga ko'ra, kechirini mamlakatda bolalar ham, keksalar ham birdek yaxshi ko'radi. Uni bemorlarga ham berishadi. Kechiri to'yimli va arzon taomdir. 3 donna kechirini tayyorlash uchun 275 kg guruch, shuncha yasmiq, 15 kg g'ixi, ya'ni eritilgan sariyog' kerak bo'ldi. Shuningdek, unga suv hamda turli ziravorlar yog'da qovurilib qo'shildi. Kechiri og'irligi yarim tonnalik qozonda dimlandi. Tadbirda ishtirok etgan Hindiston transport vaziri Nitin Gadkarining ta'kidlashicha, tayyorlangan kechiri juda mazali bo'lgan. Ushbu taomni dukkakli o'simliklar doni, xususan mung, ya'ni mosh qo'shib ham tayyorlashadi. Shuningdek, unga sabzavotlar qo'shilishi mumkin. Kechiri oqsilga boy bo'lib, Hindistonda shifobaxsh taom hisoblanadi. Xabaringiz bor. Respublikamiz bo'ylab oliy ta'lim muassasalarida Davlat xavfsizlik xizmati, Bosh prokuratura hamda Vazirlar mahkamasi huzuridagi din ishlari bo'yicha qo'mita bilan hamkorlikda yot g'oyalarga qarshi kurash mavzusida profilaktik tadbirlar amalga oshirilmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, bunday ma'rifiy uchrashuvlar jami 85 ta oliy ta'lim muassasalarida o'tkazilishi rejalashtirilgan. Toshkent davlat texnik universiteti tashkil etilgan tadbirda ta'kidlanganidek, tinchlik bu oliy ne'mat, uni asrab avaylash har bir fuqaroning asosiy burchidir. Tinchlik ne'matini oladigan bo'lsak, tinchlik ne'mati bu bizda tinchlik deydigan ne'mat arab tilida ofiyat deyiladi. Ofiyat degani tinchlik degani kishini tashqi tomondan ham, ichki tomondan ham muammosi bo'lmasligi. Boshqa davlatlarda ko'rayotganimizda agar nimadir bo'ladigan bo'lsa, biz bu yerga yig'ilib o'tirishimiz tugul, uyimizdan ham chiqish ko'nglimizga sig'maydi. Uyimizdan chiqib shu o'qishga borishim kerak yoki boshqa qilishim kerak, to'y maraka qilishim kerak degan narsa insonning xayoliga sig'maydi. Insonda faqatgina hayot degan narsa qoladi. Hayotimni saqlab qolsam, tinch o'tirsam bo'ldi degan. Bu tinchlik ustidagi bittagina ne'mati. Uchrashuvda yoshlarni turli tahdidlardan, xususan din ekstremizm, terrorizm, odam savdosi kabi illatlardan ogoh etish, ularni vatanparvar va har tomonlama yetuk inson etib tarbiyalash borasida amalga oshirish zarur bo'lgan masalalar xususida ham atroflicha so'z yuritildi. Biz hozirgi kunda zamon bilan hamnafas yashamog'imiz darkor. Davlatimizda shuncha sharoitlar, imkoniyatlar yaratilmoqdami? Biz talabalar, ya'ni oliy ta'lim muassasasining talabalari bunga javoban nima qilishimiz kerak? Albatta, bizning oldimizga qo'yilgan birgina maqsadimiz, kerak bo'lsa burchimiz, vazifamiz bu oliy ta'lim muassasasini yetuk kadr bo'lib yetishimiz, kelajakda davlatimiz bizga yaratayotgan mana shu imkoniyatlarni oqlamog'imiz zarur. Shuningdek, tadbirda xalqaro terrorizmning O'zbekiston xavfsizligi tahdidi hamda uni bartaraf etish choralari, ekstremistik harakatlar haqida ham alohida to'xtalib, bunday faoliyat olib boruvchilarning asl maqsadlari nimalardan iborat ekanligi haqida so'z yuritildi. Talabalarni bunday guruhlarga qo'shilib qolmasliklari uchun doimo ogoh bo'lish va loqayd bo'lmaslikka chaqirildi. Tinchlik buyuk ne'mat. Barcha ezgu maqsadlarning ro'yobi eng avvalo tinchlik, xotirjamlik bilan bog'liqdir. Osoyishtaligimizga jiddiy xavf soladigan terrorizm ekanligini esa har birimiz yaxshi bilamiz. Toshkent tibbiyot akademiyasi Urganch filialida o'tkazilgan Tinchlik eng oliy ne'mat, ekstremistik oqimlar, missionerlik, davlat va jamiyatga tahdid mavzulardagi ma'rifiy uchrashuvda ham xavfsizlikni ta'minlash, hushyor va ogoh bo'lish haqida so'z bordi. Tinchlik oliy ne'mat haqida shuning ma'ruzachilarning ma'ruzasini eshitdik. Bizlar diniy ekstremizm va uning salbiy oqibatlari haqida yoshlarimiz ongini zararlashlari oqibatlari haqida gapirib o'tdilar. Endi bizlar yoshlar albatta oliy o'quv yurtlarida bo'lamiz, o'rta maxsus o'quv yurtlarida o'qib yurgan yoshlar ham bu narsani bilib qo'yishi kerak. Bu oqimga kirib ketmaslik uchun har qanday chora ishlarni ko'rishimiz kerak. O'zimiz tushunchalarimizni do'stlarimizga, ukalarimizga, yoshlarga tushuntirib, shu diniy ekstremizmga bizlar ham ular bilan birgalikda kurashishimiz hamda buni oqimlarga kirib ketmaslik uchun o'zimizni ma'naviy axloqimizni, o'sha bilimimizni kuchaytirib borishimiz kerak bo'ladi. Yigit-qizlar bilan samimiy muloqotlar doirasida profilaktik tadbirlarning samaralari, turli axborot xurujlaridan ogoh va sergak bo'lish haqida ham so'z bordi. Shuningdek, talabalar o'zlari uchun yaratilgan sharoitlar, bilim olish, hunar o'rganishlari uchun bo'layotgan imkoniyatlar haqida gapirib o'tishdi. Yangi davr ijodiy jamoasi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalar mana shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting, yoshlardan uzoqlashmang va unutmang, hammasi yaxshilikka. Xayr. Yana ko'rishamiz.